Samet. Charchab qolmaga 5 nafar yigitimiz taklif qilaman. Shartlarimiz davom ettiramiz. Bitta stul bilan. Bitta stul bilan 5 nafar yigitimiz. Stul. Yana bitta tak bitiruvchi taklif qilamiz. Yana bitta ishtirokchi bormi? Stul bilan, stul. Besh nafar yigitimiz ko'rdik, hozir juda ham yaxshi o'ynadinglar hammanglar. O'yiningizlar hozir undan ham kuchayish kerak. Bitiruvchilar va tomoshabinlar olqishlab sizlarni. Kim chiroyli va yaxshi o'ynaganini olqishlab. Yaxshi o'ynamagan bitiruvchimiz joyiga joylashaveradi. Tushunarlimi? Stol bilan. Tayyormisizlar? Turgan joylarda 5-6 nafar bitiruvchimiz oxirroqda o'yinlarni davom ettirasizlar. Stul kerak bo'ladi bizga. Marhamat, sizlar uchun biz kerak. Mandanam dostanam, kayfı hoşum çakıp korkun ostanam. Yakka çakın pahotki, çilim çakışı çotki. Kampot buldum şu kızıken nahotki. Cenayiliken rostanam, düşmandanam dostanam. Kayfı hoşum çakıp korkun ostanam. Kaptanır cinniken Avrupa kızlar. Ahmet Bey'de bir etti kaptırma kızlar. Kaptanır cinniken Avrupa kızlar. Bitta odam chiqib ketadi hozir. Birinchi ishtirokchimiz o'yini marhamat olqishlab bildirishingiz mumkin. Ikkinchi ishtirokchimizga. Uchinchi ishtirokchimiz bor. To'rtinchi ishtirokchimiz. Beshinchi ishtirokchimiz. Oltinchi ishtirokchimiz. Birinchi ishtirokchimizga bosh qatdi. O'zimizdan ko'rinib turibdiki, ikkinchi ishtirokchimiz. Stol qolsin, stol qolsin. Stol qolsin. Mana joy qo'yib qo'ydik. Marhamat, 5 nafar ishtirokchi stoliga o'tirib olamiz. Bitiruvchilarimiz endi stoldan turmasdan o'yinimizni davom ettiramiz. Tushunarli shartimiz? Marhamat, sizlar uchun. Chiroyli o'ynashga harakat qilamiz. Hurmatli bitiruvchilar, olqishlashga harakat qildik. Birinchi ishtirokchimiz. Ikkinchi ishtirokchimiz.
Uchinchi ishtirokchimiz. To'rtinchi ishtirokchimiz. Beshinchi ishtirokchimiz. O'zingizdan ko'rib turibsiz, ikkinchi ishtirokchimizni ovoz sal pastroq bo'ldi. Sizning ham. Demak, bitiruvchilar shartimiz davom etadi. Oyoqlarimizni qimirlatmagan holda stolni oyoqqa qistirib olamiz, to'g'ri. Oyoqlarni qimirlatmagan holda o'yinimizni davom ettiramiz. Marhamat. Birinchi ishtirokchimizga ovozlar. Ikkinchi ishtirokchimiz. Uchinchi ishtirokchimiz. To'rtinchi ishtirokchimiz. To'lqin ukamiz shartda ozgina nohaqlikka yo'l qo'yganing uchun stoling bilan maxa joyingga olib olishing mumkin. Endi yigitlar davom etamiz. Qo'llarimiz orqada. Yerga bilan bosh qimirlatib. Oyoq qimirlamas kerak. Oyoq qimirlamas kerak. Uch nafar o'qituvchi bitiruvchimiz. Bunaqasi turib olamiz. Ota-onalarga ko'rinmayapti ekan. Qo'limizda bo'lmasa, sizlarga qo'yib olamiz. Yerga qimirlashga yordam beradi. Demak, sizlar uchun uch nafar yigitimiz qo'limiz qimirlamaydi, oyog'imiz qimirlamaydi. Marhamat. Yelka bilan bosh. Bergan ovozlar juda ham chiroyli. Ikkinchi ishtirokchimiz. Uchinchi ishtirokchimiz. Uchinchi ishtirokchimiz. Ozgina ovoz kam bo'lgani uchun joyimizga o'tirib olamiz. Marhamat. Yerga qimirlamaydi faqat bosh ovozida. Raqsimizni davom ettiramiz. Marhamat. Faqat bosh ovozida. Faqat qoshimiz, ko'zimiz, og'izlarimiz bilan, mimikalar bilan g'olibni aniqlashimiz kerak. Ovozingizda bir xil bo'lib qoldi. Tayyormisizlar? Sizlarni yaxshimi olasan? Yo'q, o'ylayman. Faqat boshim qimirlamaydi. Faqat mimikalar bilan harakat qilamiz. Tushunarlimi? Faqat yuzing. Qo'ysangiz, sarjim.
ikkinchi ishtirokchimiz. O'zimizdan ko'rib turibdiki, ikkalalarga ham bas keladigan odam topilmadi. G'olib deb ikkalalarni e'lon qilamiz. Marhamat, omon bering sizlarga, taklif qilamiz hamma bitiruvchilarimizni. Qo'llar joyiga. Direktori Nigor opa tashrif buyurdilar. So'z navbatini Nigor opaga bersak, marhamat. Thank you.
odam soni yana ko'payishni so'rashyapti. 5 nafar qizimiz, 5 nafar yigitimiz. O'yinga borib taqaladi. O'shaning uchun har bir yigitimiz o'zlariga qizlar sherik tanlashiga to'g'ri keladi. Marhamat, kelishib olishingiz mumkin. Kelishib oldinglarmi? 100 ming turib olishingiz mumkin. O'g'illar bir tarafga, qizlar bir tarafga. Hamma kelishib oldimi? Oramizni ochib olamiz. Hurmatli bitiruvchilar, sizlar bu yoqroqqa turasizlar, sizlar ham bu yoqroq. Oranglar ochib olinglar ozgina. Yoyilib turinglar, yoyilib. Hamma o'zini sherigi bilan. Juda ham sezgir bo'lgan holda o'yin o'ynashiga to'g'ri keladi. Juftlik alohida bo'lgan, alohida. Juftlik alohida, san alohida. Ha, alohida bo'lgan. Sherigimizga yaqinroq turamiz. Yaqinroq bir-birlaringa. Sizlar uchun ajoyib musiqalar yangraydi. Sizlar musiqa to'xtashi bilan harakatdan qotib to'xtab qolishingiz kerak bo'ladi. Shartimiz tushunarlimi? Shartimizda qimirlab qolgan yoki o'ynashi sal chiroyli bo'lmagan juftligimiz shartimizni tark etadi. Marhamat, qo'shiqlarimiz sizlar uchun. Singlimiz va ukamiz juftligi ozgina harakatga yo'l qo'ydilar. Marhamat, joylarga yerlashinglar mumkin sizlar. Marhamat. Qolgan 4 nafar juftligimiz raqsimiz davom etadi. Musiqani ritmiga qarab o'ynaymiz. Biz hozirroq harakatga yo'l qo'ydilar. Ukamiz sizlarga ham ruxsat beramiz. Marhamat. Uch nafar juftligimiz qoldi. Qo'linglarni ko'tarib shohroq o'ynashga harakat qilinglar. Bitirib ketasizlarki. Turgan juftligimiz ozgina harakatga o'tib qo'ydi. Ikki nafar juftligimiz qoldi. Marhamat. Bu tema tekshirib ko'raylik.
Ukalarimiz sezgirligini tekshirib ko'ramiz. Bular hozir qolib turadi, tengi shartimizga o'tamiz. Demak, bizga 3 nafar yigit, 3 nafar qiz kerak bo'ladi yana. Ukalarimiz qimirlashmayapti, yaxshi. Musiqani davom ettiramiz, marhamat.